Sovet davrini eng bizaga, O'zbekistonimizga, mana shu tuproqda yashaydigan odamlarga qattiq zarar bergani nima deb mendan so'rang. Iqtisodiy nuqtai nazardan agar baho beradigan bo'lsak, bizlarni qul qilib, qoloq qilib qo'ygani, ya'ni 80-85% iste'mol qiladigan mollarni chetdan olib keladigan edik. Devorga qoqadigan bitta mixni, aytaylik, o'zimiz ishlab chiqarmasdik. Yana bir bor aytaman, devorga qoqadigan bitta mixni O'zbekistonda ishlab chiqarmasdi. Hammasi chetdan olib kelinadi. Bizlar paxta tolasini beraylik, u yog'ini o'zi olib kelsin. U uzoq, nima deymiz, Pribaltikadan olib kelardik, yo anavi Sibirdan olib kelardik. Bu jo'rtaga qilingan, ya'ni uzoq davomli siyosatni, O'zbekistonni ipsiz markazga bog'lab qo'yadigan siyosat edi. Mana shu sharoitda bizlar yashaganmiz. Men o'zim Госплан da ishlaganda bironta kabinet qolmagan Moskvada. Nima, borib bir ittifoq savdo vazirligiga kirib, bironta kabineti qolmagan. Kirib faqat yalinardik. Do'q qilib bo'lmaydi. Po'pisa qilib bo'lmaydi. Nima? Yalinishimiz kerak. Faqat unga yaxshi gaplarni gapirishimiz kerak.